O'rta Chirchiq tumani bir guruh yetakchilari bugun tumanning xorijdagi yoshlari bilan onlayn suhbatlashdi. Suhbat yoshlarning ish yoki o'qish faoliyatida chet elda duch kelayotgan muammolariga qaratildi. Muloqotda Saudiya Arabistonida katta bir sport kompleksining treneri bo'lgan taekwondo sporti bo'yicha yuzlab saudiyalik shogirdlarga ega Yahyo, Angliyada dala ishlari bilan shug'ullanayotgan Nursaid va boshqa o'nlab yoshlarning xorijdagi hikoyalari tinglandi. Yoshlar kundaligi ularning o'zga davlatda erishayotgan muvaffaqiyat va sarguzashtlari, duch kelayotgan muammo va qiyinchiliklari haqida turkum materiallarni e'tiboringizga havola qilib borishda davom etadi. O'zbekiston fuqarolari uchun, yoshlarimiz uchun mana subsidiya asosida 15 milliongacha olib beryapmiz, misol uchun mehnat qurollarini. Kelsinglar, xudo xolasa har birtingiz shu huquqdan foydalanish huquqiga egasizlar. Saudiya Arabistoniga senga nima chorladi? Nima sababdan u yerda nima ishlar bilan bandsan? Qanday yutuqlarga erishding? Biz bilan o'rtoqlashsang. Ahvollaringiz yaxshimi? Sizlar qalay? Yaxshi, qachon qaytish niyatingiz bor?